Assalomu alaykum aziz o'quvchilarim. Mana qariyb 11 yildirki siz bilim olyapsiz. Igna bilan quduq qaziyapsiz go'yoki. Beshikdan toqqa birgacha ilm istagin deyishgan. Bugungi o'rganayotganlarimiz barchasi bizning hozirgi kunda biz aytayotgan fikrlarimizning qalbingizga muhrlanayotgan holatini ko'rib turibman. Men xursandman. Negaki foydali ilmlarni o'rgatuvchilarga dunyodagi jamiki narsalar hattoki dengizdagi baliqlar ham istig'for aytar ekan deyishadi. Agar bizning berayotgan bilimimiz sizga hozir foydali ilm bo'lib joylashsa, kelajakda men nazarimda ulug' savoblarga o'qituvchilarni yetkazgan bo'lardingiz. Bizning mehnatimiz ne kadar qadrli ekanligini sizning olayotgan bilimingiz erta bir kun qanday natija berishidan bilib olardik. O'ylaymanki siz bizning o'rgatayotganlarimizni, ustozlarimiz berayotgan ta'limni yaxshilab singdirib olyapsiz. Va albatta, avvalgi darslarimizda biz nutqimizni go'zal qiladigan, ifodali qiladigan bir necha vositalar bilan tanishib o'tdik. Shulardan biri kinoya edi. Kinoya haqida gaplashdik, ancha suhbatlashdik. O'sha kinoyaga oid bo'lgan ba'zi fikrlarni aytib o'tdik va albatta darsligingiz asosida, darsligingizdagi berilgan mashqlar asosida bugun mana shu mavzuni, kinoya mavzusini mustahkamlab qo'ymoqchimiz. Avvalgi darsda yodingizda bo'lsa aytdikki, kinoya qilingan so'z alohida ohang bilan aytiladi, yozuvda esa ko'pincha qo'shtirnoqqa olib qo'yiladi yoki ajratib qo'yiladi ma'lum bir ko'rinishda. Ha, kinoya bu ko'pincha zid ma'noda qo'llanadigan so'zdir. Ya'niki, ma'lum bir so'zni o'z ma'nosida emas, unga qarama-qarshi bo'lgan ma'noda qo'llaysiz. Biz avvalgi darsimizda ham bu haqda gapirgan edik. Kinoyani ko'p qo'llash, kamroq qo'llash, qayerda qo'llash, jo'yali qo'llash haqida ham fikrimizni aytib o'tgan edik. Keling endi ba'zi so'zlarni kinoya holatida qo'llanganimizda qanday uslubiy ma'no berishiga, nutqimizni qay darajada ifodali qilishi mumkinligiga e'tibor beraylik. Demak, mavzuimiz ifodalilik va kinoya. Biz bilamizki, dono degan so'zimiz mavjud. Dono bu aslida aqlli, har narsani biladigan degan ma'noni bildiradi. Dono so'zining o'z ma'nosi aqlli, har narsani biladigan degan ma'noni bildiradi. Keling, o'z ma'nosida bitta misol ko'raylik. Abdulla Oripov misralariga qarang. Donolar dunyoni demish ko'pkari. Boqing, O'zbekiston dadil ot soldi. Demak, donolar bu yerda haqiqatda aqlli insonlar degan ma'noda. Ana endi kinoya qilinsa-chi? Kinoyaga olinganda dono so'zi quyidagi ma'noni bildiradi. Aqlsiz, ko'p narsani bilmaydigan, ba'zan bilib-bilmay, aqli yetmay suhbatga aralashib qo'yadigan. Hali xalq tilida aytganda, ibora bilan aytganda quvun tushiradigan degan ma'noni. Ammo oyog'ining ostidan narini ko'rmaydigan va holanki hayotdan faqat nuqson izlaydigan ayrim dono vaysaqlar afsuski bor. Mana shu yerda haqiqatda ham noo'rin gapga qo'shiladigan insonlarga nisbatan dono degan kinoya ishlatildi. Siz ham ishlatasizmi? Albatta, sinfdoshlaringiz bilan, do'stlaringiz bilan gaplashganda ko'pincha shuni ishlatasiz. Voy donoye deb qo'yasiz. Demak, o'sha yerda do'stingiz donolik emas, aslida nodonlik qilgan bo'ladi. Kamtarin so'ziga diqqat qiling. Demak, kamtarin bu kamtar insonlarga nisbatan, kamsuqum insonlarga nisbatan, o'zini hamma narsada bo'rttirib ko'rsatavermaydigan insonlarga nisbatan ishlatiladigan sifat. Juda kamtar, hoqsor ma'nolarda qo'llanadi o'z ma'nosida. Erkin Vohidov she'ridan bir parcha. Kamtarin bo'l, hatto bir qadam o'tma g'urur ostonasidan. Piyolani inson shuning uchun o'par doim peshonasidan. Bu she'r sizga juda ham tanish. Kamtarlik timsoli bo'lgan piyolaga qarang. Hattoki
qancha mag'rur tursa ham piyolaga egilar choynak dedilar shoir. Haqiqatda mag'rur choynak piyolaga egilyapti. Negaki pastda, pastroq turadigan kamtargina piyolamiz kamtar bo'lganligi uchun ham insonlar uning peshonasidan o'pyapti degan chiroyli bir badiiy obraz yaratdilar Erkin Vohidov. Va shu bilan kamtarlik timsoli bo'lgan piyolani ulug'lamoqchi bo'ldilar. Aslida-chi? Aslida piyola bu piyola emas, balki kamtarin inson obrazi, timsoli. Da'vat she'r orqali juda ham chiroyli chiqdi men nazarimda. Ana endi mana shu so'zni kinoya qilingan shakliga qaraylik. Kamtarin qo'shtirnoq ichida e'tibor bering. Juda maqtanchoq degan ma'noni bildiradi. Keling shu o'rinda Tohir Malikning Shaytanat asaridan olingan bir parchaga qaraylik. Agar kesakpolvonni, agar asarni o'qigan bo'lsangiz, kesakpolvon bu Haydar timsoli. Agar kesakpolvonni nazarda tutib shunday desangiz adashasiz. Chunki u kamtarin banda qudrat bobida o'zidan oldin faqat Asadbekni ko'rardi. Demak, u kamtar emas ekan, u tamaqtanchoq ekan. Va mana shuning uchun ham yozuvchi uni qo'shtirnoq ichida kamtarin deb atadi. Xushbo'ylik degan so'zga qaradik. Demak, xushbo'ylik aslida qanday so'z? Biz bilamizki, yoqimli hid taratadigan jamiki narsalarga xushbo'y degan sifatni taqashtiramiz. Xushbo'ylik esa ana o'sha sifatdan yasalgan ot. Yoqimli hidlar taralish jarayoni. Jarayon oti. Ana endi shunga bir misol keltiraylik, qarang. Bir kun burun shovullab yog'gan yomg'ir va tong tarovati bois olam bag'oyat chiroyli hamda tiniq, havo esa musaffo va xushbo'y edi. Bu xushbo'ylikni rasadxona ortidagi tog'dan yelayotgan mayin shaboda olib kelardi. Xushbo'ylikni shaboda olib kelardi. Haqiqatda yoqimli hidni degan ma'noni bildirdi Nabi Jaloliddinning asaridan olingan parchada xushbo'ylik so'zi. Ana endi buning kinoyasiga qaraymiz. Xushbo'ylik. Agar u kinoya qilinsa, qo'lansa hidlilik, badbo'ylik degan ma'noni bildiradi. Yoqimsiz hid degan ma'noni bildiradi. G'ofir G'ulom asaridan olingan bir jarayonni, bir voqeani, tasvirni o'zingiz guvoh bo'lasiz hozir. Bulardan bir qadoq sovun olmoq uchun yo dimog'ni ro'mol bilan bog'lash kerak, yoki burunni yeng ichiga olib turish kerak. Dunyodagi hidlar ichida sovun bozorining hididek xushbo'ylik jahonda bo'lmasa kerak. Yoqimli hidlilikmi? Yo, juda ham qo'lansa yoqimsiz hid degan ma'noda ishlatdim ijodkor. Haqiqatda ijodkor mana shu yoqimsiz so'zni ishlatmaslik uchun ham yoqimli xushbo'y so'zini kinoya shaklida keltirdi. Ijodkorning mahoratiga qoyil qolmay iloji yo'q. Sharofat so'ziga qaraylik. Sharofat so'zi darsligingizda berilgan. Bu so'zlar albatta mana shu darsligimiz muallifi Nizomiddin Mahmudovning asarlaridan, monografiyalaridan olingan bu parchalar. Shu so'z xosiyat, yaxshilik degan ma'noni bildiradi o'z ma'nosida. Misolga qaraymiz. Erkin Azam asaridan olingan parcha. Xolisan aytganda, shularning sharofati bilan qishda loyi, yozda tuprog'i ko'pchib yotadigan qo'rg'on ko'chasi bir tekis qilib asfaltlandi, gaz quvuri keldi, ko'chalar chiroq o'chib qolmaydigan bo'ldi. Demak, kimlardir homiylarning yaxshiligi tufayli, xosiyati tufayli mana shunday yaxshi ishlar amalga oshirildi. Endi mana shu so'zning kinoyasiga qaraymiz. Ana endi u yaxshilik emas. Kasofat, yomonlik, kasr urdi degan ma'nolarda ishlatiladigan so'z bo'lib qoldi. Sharif vallomatning sharofati bilan ishdan ketib, tishkavakga bekitganini ham yeb yitirib, hattoki bir ikkita gilamlarini ham sotib, shipshiydam uyda xotiniyu uchta bolasi bilan g'arib bo'lib o'tirganini
bilardi. Murod Muhammad Do'st asarida. Demak, e'tibor bering, Murod Muhammad Do'stning o'ziga xos uslubiga ko'ra yib yitirib so'ziga adabiy tilda kam uchraydigan so'z, juft so'z. Shu ham yozuvchining o'ziga xos uslubi hisoblanadi, so'z tanlash mahorati. Va albatta, yozuvchi bu yerda kinoyani o'rinli ishlatdi. Vallomat bilasiz, bu vali inson degan ma'noda ishlatiladi. Sharif akaga ishlatilgan vallomat so'zi albatta uning boshqalardan ulug' ekanligini, avliyo tabiat ekanligiga ishora bo'lsa kerak. Lekin nega shunday vallomat odam nima qilib sharofat, ya'ni kasofat, qo'shimnoq ichida sharofat, kasofat ko'rsatdiki, uning natijasida bu oila mana shunday ahvolga tushib qoldi. Bor budidan ayrildi. Demak, bu yerda sharofat so'zi kimningdir kasofati degan ma'noda ishlatildi. Husnixat so'ziga e'tibor bering. Husnixat bu chiroyli yozuv. Husni go'zal degan arabcha, xat yozuv, bilasiz. Demak, chiroyli yozuv. Albatta, chiroyli yozadigan insonlarga nisbatan bu husnixat odam deb qo'yishadi. Qarang-a, Said Ahmad asaridan olingan parchada xuddi shuni chiroyli yozuv egasi degan ma'noda ishlatilgan. U kishi Ufa shahrida ta'lim olgan muallimani yollab onamni o'qitgan ekanlar. Men oyimning pinjiga suqilib o'tirib husnixat mashq qilardim. Ya'ni chiroyli yozuvni mashq qilardim. Ana endi shu so'zning kinoyasiga qaraymiz. Qo'shtirnoqqa olingan husnixat so'zi endi chiroyli yozuv emas. Aksi xunuk yozuv yoki badxatlik degan ma'noni bildiradi. Professor Mannopov vrachlarga xos husnixat bilan bloknotiga lotin alifbosida yozib qo'ydi. Demak, bu yerda vrachlarga xos husnixat deganda tez yozadigan vrachlarning yozuvlari biroz xunuklashib ketganiga ishora qilib qo'ydi ijodkor. Ana endi darsligingizdagi 100-chi mashqni oching. Albatta, darsliklaringiz yoningizda turibdi. U yerni ochgan bo'lsangiz, mashqdagi gapga e'tibor beramiz. Ombor hovlisi bir pasda qiychuv bo'lib ketdi. Qayoqdandir mirvosiq paydo bo'lib qoldi. "Yashang, ota", dedi u. "Anchadan beri qo'lga tushirolmay yuruvdim." "Yashang, ota" kinoya qilinmadi. Haqiqatda mirvosiq o'zini yaxshi emotsiyasini, yaxshi his-hayajonini, ijobiy his-hayajonini ifodaladi otaga nisbatan. Olmas Marbekov tanadi. Ana endi Erkin Azam asaridan olingan parchadagi yashang so'ziga qarang. "Yashang-e, kalkulyator olib hisoblab ko'rsangiz ham bo'lardi, hisobchi xonim. Nima gap so'rasa, bahonangiz tap-tayyor-a. Yashangni haqiqatda yashang uzoq umr ko'ring degan ma'noda ishlatdimi ijodkor yoki bo'lmasam kesatiq kinoya qilib oddiy narsaga ham shuncha vaqtni cho'zasizmi degan ma'noda ishlatdimi? Demak, boyaga aytganimiz dono so'ziga yana bir bor e'tibor beraylik. Kampir juda dono xotin edi. Boya biz uning aks ma'nolari haqida gaplashgan edik. Mana endi uni mashq ichida, mashq jarayonida ko'ramiz. Kampir juda dono xotin edi. Siz bu asar bilan tanishasiz. Said Ahmadning Qora ko'z Majnun degan mashhur hikoyasidan olingan. Bolalarim haftada bir marta xabar olishsa, 7 kun uyim to'ladi deb qadirdon uyidan jilmasdi. Dono xotin edi, aqlli degan ma'noda ishlatildi, to'g'rimi? Ana endi shu dono so'zini aqlsiz ma'nosida ishlatilgan shu gapning juftiga qaraymiz mashqdagi. 4-chi gap. "Voy donoyi, o'zing-ku bir institutni 10 yilda zo'rg'a bitirding. Endi odam qatoriga kirib boshqalarga aql o'rgatadigan bo'lib qoldingmi?" Demak, bu badiiy asardan, Ahmad Azam asaridan olingan parchada dono so'zi endi haqiqatda bilib bilmay aqllilik qiladigan, noto'g'ri vaysaqlik qiladigan, nodonlik qiladigan insonlarga nisbatan ishlatildi.
Yana bir gaplar juftligiga e'tibor bering. Shakuri muallim bolaning burroligi zakovatidan behad quvondi. Burro so'ziga e'tibor beramiz. Burrolik bu aqlli odamning dona-dona tez-tez gapirishi va har qanday savolga javob berishi burrolik deb ataladi. Haqiqatda ham bu asarda bola burro javob beryapti, dono bola. Endi ikkinchi gapga qaraymiz. Mulla Ostonaquldagi zehn burroligi, burroligi 7 yilda ham haftiyakdan nari o'tishga yo'l qo'ymadi-ya. Burrolik bu yerda esa zehnning donoligi emas. U insonning haqiqatda o'qishga layoqati juda ham pastligi, xotirasining pastligiga ishora berdi va burrolik bu yerda shu odamning 7 yilda bitta haftiyakni ham o'rgana olmagan nodongina ostonaqul ekanligiga ishora qilib qo'ydi. Biz shu paytgacha so'zlarning kinoya qilinishi haqida, so'zlar kinoyaga uchrashi haqida gapirdik. Ya'ni so'zlar aks ma'noda ham qo'llanish haqida gapirdik. Endi qarang, iboralar ham mana shunday aks ma'noda qo'llanishi mumkin ekan. Iboralarga qaraymiz. Aziz o'quvchilar, yutuqlaringizdan boshim osmonga yetdi. Yutuq haqiqatda erishilgan g'alaba. O'z ma'nosida ishlatildi. Endi iboraga qaraymiz. Boshim osmonga yetdi. Hurmatli o'quvchim, boshim osmonga yetdi iborasini qaysi so'z bilan ifodalasa bo'lardi bir so'z bilan? Qani eslangchi? Xato. Shod bo'ldi, xursand bo'ldi degan ma'noda ishlatilardi. Bu yerda haqiqatda ham so'zlovchi xursand bo'lyapti. Endi ikkinchi gapga e'tibor beraylik. Aziz o'quvchilar, qo'shtirnoq ichida yutuqlaringizdan qo'shtirnoq ichida boshim osmonga yetdi. Bu yerda endi kesatiq kinoya ma'nosida ohangni biroz o'zgartirib aytamiz. Demak, sizda bu yerda o'quvchilarimiz yutuqqa erisha olmayapti, orqada qolyapti va albatta o'qituvchi bundan xafa bo'lyapti. Aziz o'quvchilar, yutuqlaringizdan boshim osmonga yetdi. Demak, biz xursand emasligimizni, xafa ekanligimizni bildirish uchun mana shu yerda boshim osmonga yetdi iborasini aks ma'noda kinoya qilib qo'lladik. Ana endi shu yerda o'tilganlar yuzasidan keling bir jami bilimlarimizni mustahkamlab olaylik. Monitorga diqqatingizni qaratasiz, savollarni o'qiyman. Demak, kinoya qanday yuzaga keladi? Takrorlayman. Kinoya qanday yuzaga keladi? O'ylab turishingiz uchun yarim daqiqa. Xo'p, ikkinchi savolni eshitamiz. So'zning o'z va ko'chma ma'nolari haqida nimalar bilasiz? Uchinchi savol. Kinoyaviy qo'llangan so'z yozma nutqda qanday ajratiladi og'zaki nutqdachi? Ana endi siz javob topgan mana shu savollarga bir sidra to'xtalib o'tamiz. Demak, kinoya qanday yuzaga keladi? Kesatiq piching qilish maqsadida kinoya ishlatasiz. Mana uchinchi savolda turibdi, og'zaki nutqda uni biroz yuqoriroq ohangda aytasiz, istihzo bilan aytasiz, yozma nutqda esa qo'shtirnoq qolib qo'yasiz. O'z va ko'chma ma'nolari haqida ham gaplashgan edik. Bu ko'chimlar yuzasidan, ko'chimlar tufayli paydo bo'ladigan ma'nolar, bu ko'chma ma'nolar, o'z ma'nosida qo'llanadigan so'zlar esa bu albatta uning bosh ma'nosi, o'z ma'nosi hisoblanadi so'zning. Demak, bu savollarga sizda deyarli javob bor. Demak, uyga vazifa. Ko'ngli joyiga tushmoq. Qo'y og'zidan cho'p olmagan iboralarini avval o'z ma'nosida, so'ng kinoya holatda qo'llab gaplar tuzasiz. Mazmunidagi istehzoning vazifasini tushuntirishga harakat qilasiz. Bu gaplaringizni daftarga yozib qo'yasiz. Iboralar yodingizda qolsin. Ko'ngli joyiga tushmoq, qo'y og'zidan cho'p olmagan. Va albatta, iboralarni
qo'llash texnikasi, qo'llash yo'llarini bilib oldingiz deb o'ylayman. Va nutqingizda, og'zaki va yozma nutqingizda mana shu iboralarni kinoyaviy va o'z holatda qo'llanishini yaxshi bilib olib qo'llay olasiz. So'zlarning ma'nosiga e'tibor bering. Har doim, har bir so'zning o'ziga yarasha ma'nosi ulkan bir xazina hisoblanadi. Ular ustida ishlashni davom ettiring. Shu bilan bugungi mavzuyimizni yakunlaymiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'linglar.